Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan BYD Song Plus mashinamiz obzor qilinadigan va sotiladigan mashina. BYD Song Plus mashinamiz chempion gibrid pozitsiyasi 1200 km. Ikkinchi pozitsiyasi. Xo'p, bu чёткий holatda, 24-yil, 34 ming yurgan, краска lari top-toza. Тонировка si bor, panorama lyuk, NFC karta, 7 kilovatli zaryadkasi bor, 1,5 kilovatli zaryadkasi bor. Mana, ko'rishingiz mumkin. Ballonlari ham чёткий holatda turibdi, mana. Hop, salonlariga o'tadigan bo'lsak. Salonlari ham чёткий holatda turibdi. Русификация qilingan, официальный salon. Hop. Mana. Endi buni narxi keladigan bo'lsak, BYD Song Plus mashinamiz 24-yil, 34 ming yurgan, краска si toza mashinamiz 25 900 narxlarda, kelishadigan joy bor. Hammaga ham sog' bo'linglar.